Do'stlar, banamiz Karamapozday Xiva. Banamiz esa chap tomonda ko'na Toshko'pir yo'li. Batman o'tasa, o'ngga burasa, do'stlar. Svetofor bor. Taxminan bir 4-5 kilometr chana kirasa. Arzon narxda bir qavatli hovli sotuvga chiqibmish. Shuni bir qator обзор qilib o'tamiz. Layk ushadan chiqmasin, do'stlar. Ko'na Qo'shko'pir yo'li. G'azovat yo'li desak ham bo'ladi, do'stlar. Do'stlar, ko'na Qo'shko'pir yo'lidan kelaverasizlar, o'sha yerda Optim do'kon bor. Birinchi emas, ikkinchi ko'chadan o'ng aylanasizlar. Do'stlar, ko'rib tursa, gazdan muammo yo'q. Yo'llarim ajoyib normal holatda. Demak, do'stlar, ikkinchi ko'chadan, xudo xohlasa, mana shu ko'chadan o'ng aylanamiz. Bir 200 metr chana kiramiz, do'stlar. Borimiz, do'stlar, Qo'shko'pir, G'azovat. Layk ushadan chiqmasin, do'stlar. Ketdik. Do'stlar, xudo xohlasa, obyektga keldik. Yo'ldan taxminan bir 200-300 metr girdik, ha? Sherzod? Ha. Yaxshimisan, ahvol yaxshimisan, salomat yuribmisan? Ha, barakalloh. Do'stlar, yana shu oldimizdagi bir qavatli hovlicha sotiladi, ha? Ha, sotiladi. Xudo xohlasa. Так, размер ine kelsak, eni necha dedingiz buni? 16 metr 16 ekan. metr. 16 metr ekan, do'stlar. Nodan solingan bu? Laydan. 100%. Ha. Usti nima bilan bostirilgan? Usti og'och. Российский og'och, ha? Ha. Shifer ham qilingan. Отопление bor ekan, ha? Ha. Gazi kelib turibdi ekan, do'stlar. O'ng tarafda garajmi? Ha. Elimda зеленый zona ham bor ekan, ha? Ha. O'ng и chap tarafda. Bu dashlar endi стяжка dan qolgan o'xshaydi, ha? Ha. Tozalab net beramiz ochib. Tushunarli. Водопровод kelib turibmi? Ha, водопровод i, gazi, свет i, Suv ham bor. Suvi hammasi bor. Ya, do'stlar. Tayyor 100%. Girib yashaydi, ha? Nachalla, ha. Asa birinchi chetdan donishtirib boraveramiz, ha? Ha. Do'stlar, ketdik esa, xudo xohlasa. Eni 16. Общий 640. Tushundingmi? Dokument bo'yicha. 640, ha. 640, do'stlar. Стяжка qilib turibdi, ko'rib turibsiz. Ajoyib. Temir eshiklardan qo'yilgan, ko'rib turibsiz. Yangi paket, ko'p ishlatilmagan elektr счетчик lari, do'stlar. Oryan tarafda gaz счетчик lari joylashgan. Bir qator donishtirib ko'rsatib o'tamiz. Bismillah. Bu yer davom bo'ladi o'xshaydi, ha? Dalan, ha. Katta размер da tushgan, do'stlar. Так, 4 10 990 ekan, ha? Ha. 40 kvadrat metr. Remont ham yaqinda bo'lgan o'xshaydi, ha, Sherzod? Remontdan yaqinda bo'lgan shu Ajoyib. Uzatib, Qilgansiz. Ha, qo'ldan kelgancha chiroyli qilganmiz. Chap tomonda bizada умывальник раковина. Ha. Suvga turibmi axir? Ha, suvga turibdi. Hisob. Котел. Котел. Shu orqali qazadi. Ha. Gap bo'lishi mumkin emas. Ustam ham naqsh berilgan, ha? Giprok. O'ng tomondan boshlaymiz esa, nima joylashgan bu yerda, Sherzod? Zal. Zal. Mavjud bu yerda. Bismillah. Yani do'stlar, zal ham kirdik, zalimiz ham tayyor. 100%, ha? Размер ine kelsak? 590 345. Hisob. Rozetka qo'yilgan, tegimiz ham pol taxta. Ha. Расход etib o'tirmaydi bunda. Yo'q, to'g'ri kelib yashayveradi. Gap bo'lishi mumkin emas, ya. Отопление система qadimgi чугун batareyalar, ha? Chiroq, ha. Аквапластик ham qimmat xildan qo'yilgan. Ajoyib. Yo'l tomoniga qarab turibdi. Endi, do'stlar, zalimiz расход etib o'tirmaysan, to'g'ri kirib yashaydi. No, vajlar qoladi bu yerda. Gilamlar qoladimi? Yo'q. 4 devor qoladi. Tushunarli. Davom qildiramiz, o'rtoqlar. Chap tomon o'tamiz. Chap tomonda bizada Детский комната. Детский xona, do'stlar. Размер ine kelsak, Размер ine kelsak 345 550. Yo'q, 355 410. 355 410. Ava. Bu yerda ham ko'rib turganingizdek, do'stlar, taxlanib turibdi, fon berilgan, ha? Ha. Qadimgi чугун batareyalar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 16 parma bo'lib turar bu, ha? Ha, issiq bo'ladi. İşte. Bu yerimiz ham pol taxta, ko'rib turganingizdek. Mebellar qiladimi? Yo'q, mebellar ketadi. Bu kengroq pech. Ha. Yarmi bu yerga qaralgan, yarmi orient tarafga qaralgan. Ikkalan qizdirib turaveradi. Ha, плюс ikkalan qizdiradi. Xohlasa ko'mir, o'tin yoqaveradi. Xohlasa gaz. Gaz ham kelib turibdi, do'stlar. O'tindan ham yoqaveradi. Hisob. Temiz pol taxtanga. Ha. Ajoyib, аккуратный. Детский xonamiz, do'stlar. To'g'ri kirib yashadim. Davom qildiramiz, o'rtoqlar. Chap tomondan o'tamiz. Chap tomonda bizda yana bitta bir спальня. Kattalarning спальня si. O, kattalar. Размер i necha buni? Bu Ha, 355 355 530. 530. Ya do'stlar. Почти 16 kvadrat metr. Mebellar qoladimi bu yerda? Yo'q, mebellar ketadi. 4 devor qoladi. Tushunarli. Отопление si o'tgan, fon berilgan, гипрочный shuni потолок urilgan, ko'rib turganingizdek temiz pol taxta, ha? O, temir pol taxta. Fon berilgan, do'stlar, ko'rib turganingizdek. Ajoyib законный holatda turibdi, ya do'stlar, ko'rib turganingizdek. Do'stlar, bu anda ko'rib turganingizdek yarmi bu xonaga qaratilgan. Ajoyib, gap bo'lishi mumkin emas. Davomimiz ham ajoyib, ya do'stlar. Ikkita отопление o'tgan ekan bu yerda, ha? Birisi bu yerda, ikkinchisi bu yerda ekan. O'ng tomonda yana bitta bir помещение miz. Kattalar. Спальня. O, kattalar спальня si. Размер i necha bu yerni? 345 350. 50. Kvadrat hisob ekanda. O. Ya do'stlar, usti plastik. Bu yerda ham отопление o'tgan. Oynalar qo'yilgan, bog' tomonga qarab turibdi. O. Temiz pol taxta. Кладовка hisobini ishlatib tursa o'xshaydi buni. Menda juda banka yordam qo'yib tursa. Tushunarli. Davom qildiramiz. Televizor ketadi, ha? O, televizor ketadi. Doğrumuzu yerda adashmasam санузел. Баня mi? O. Баня, санузел. Bu yerda taxonli ishlar bor ekan, kafel urib berishar ekan. Отопление tushgan, разводка qilinib turibdi. Furuchga tashalgan. O. Usti plastik ekan, do'stlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Kafel urib bersa, do'stlar, shu bilan санузел imiz tayyor. O. Yonboshimiz bizada oshxona, кухня. Размер iga kelsak, taxminan bir 5-3 metr deymi o'xshaydi, ha? O, bor. Aristola qo'yilgan, jalyuzi pardali, ustak kursilar, gaz plitalar, yana shunday mebelcha bor ekan, do'stlar. Отопление ham o'tgan, do'stlar, ko'rib turganingizdek. To'rimiz bog' bo'ladi o'xshaydi, ha? O. Bog'ini ham bir qator tanishtirib ko'rsatib o'tamiz. Летний сетка lar qo'yilgan ekan, do'stlar. Bu yer bizda terraska. Peshonani qurib, hazat yeyib yozda yotaverasan bu yerda. O. Do'stlar, buni ko'rib turganingizdek terraskamiz. Ajoyib размер da tushgan, bir 10 odam sug'adi bu yerda tashkil bo'lsa. Bonimiz bizada garajda, ha? Shundaymi axir, Sherzod? Ya do'stlar, полностью 2-3 mashina sig'adi ekan, ha? O, sig'adi. Mol qo'yib boqsam bo'ladi o'xshaydi bu yerda, ha? Bemalol kirib chiqaverasizmi bu yerda? Bolib girib chiqaveradi. Kelami. Oho, bog'ga e'tibor beringlar, do'stlar. Novut meva daraxtlar bor bu yerda. Bu yerda injirimiz bor, Ava. chiya, olmurt. Piyozlar ham ekilgan bu yerda, ha? Daraxtlarimiz bor. Ava. Pomidor ham bor, do'stlar, yani ko'ringlar. Pomidor, burch. Aha. Qo'yxonami aryan to'rda? Ava. Летний tualet ham bor ekan, ha? Ava. Ya do'stlar. Водопровод kelib turibdi bu yer, ha? Ava. Ya do'stlar. Suvarganlar. Начальник kelib turibdi. Akar suv ham bormi? Ava. Ya do'stlar, orqa tomonda ko'rsanishi joyimiz. Do'stlar, ko'rib turganingizdek shifer ham ajoyib chiroyli qilingan. Ko'rdingizmi? Gap bo'lishi mumkin emas. To'g'ri kirib yashaydi u. To'rt devor qalamish, do'stlar. Bog'ini bir qator ko'rsatib o'tamiz. Летний tualetimiz. Qo'yxona. Yerni законять yana пристройка etib bersam bo'ladi, ha? Ava. Bir 3 4 5 mol Ava. qo'yib boqsa bo'ladi bu yerda. Indamay, ha? Yana do'stlar, ko'ringlar. Paxsa bilan o'ralgan. Biznes aytib bersa ajoyib. Ishlab chiqarish ham aytsam bo'ladi bu yerda. Ava. Полностью mashina kirib chiqaveradi. Ava. Общий kvadrat 640, ha? Ava. Qani, Sherzod, narxi necha so'm? Narxi 900 emas. 900. Kelishuv bormi? Kelishuv shu Shitir bo'lsa, naq bo'lsa. Shitir avon ustida kelishamiz. Dokumentlar nechik? Dokumentlar yana Tayyor, ha? tayyor. Muammo yo'q. Muammo yo'q. Gaz, свет, suv bor. Gaz, свет, suv ham o'zi bor. Do'stlar, shundan bir qator ko'rishtirib, tekshirtirib, notariusda pulni sanab beraverasiz. Ava. 900 kelishuv bor. Telefon nomer? Telefon nomer 99lik 252 98 48. Yana bir nomer aytamiz: 99lik 106 98 48. Telefonlashaverasizlar shu nomer bilan. O'rtada jab purish посредник yo'q. Прямо mulk egasini nomerini yozib qoldiramiz. 640 kvadrat metr, 900 million. Layk ushadan chiqmasin, do'stlar. Arzon narxda sotilyapti. Shoshilinglar. Egadan. Egadan. И lokatsiyadan ham aytib ber. Urganch rayoniga kiradimi? Ava, Urganch rayon, Qaraman qishlog'i. Ana. Beruniy mahalla. Sağ salamat bolinglar. Пока.